Ko'pni ko'rgan boy hayotiy tajribaga ega nuroniylarning pand nasihati va o'g'iti yoshlar tarbiyasida muhimdir. Shu bois yurtimizda bir nuroniy 10 yoshga mas'ul tamoyili asosida ishlar olib borilib, keksalar tajribasidan keng foydalanishga ahamiyat qaratilyapti. Bu borada o'ziga xos tanlovlar o'tkazilayotgani, nuroniylarning rag'batlantirilayotgani va qo'llab-quvvatlanayotgani esa ularning jamiyatdagi o'rnini yana bir bor mustahkamlashga xizmat qilyapti. Narpay tumanidagi 13 sonli musiqa va san'at maktabida bir nuroniy 10 yoshga mas'ul ko'rik tanlovining tuman bosqichi ham eng faol nuroniylarni aniqlab berishga xizmat qildi. Tanlovda mavjud 52 ta mahallada faoliyat olib borayotgan keksalar maslahat guruhi a'zolari ishtirok etdi. Tanishtiruv, yoshlar bizning kelajagimiz, nuroniylar bellashuvi kabi shartlardan iborat bo'lgan tanlov qiziqarli va bahs-munozaralarga boy bo'ldi. Yakuniy natijalarga ko'ra, Salovat mahallasi faol nuroniysi Hamza Ro'zimurodov 1-chi, O'zbekiston mahallasi faoli Bozor Hasanov 2-chi va Dedam mahallasidan Rustam Jo'rayev 3-chi o'rinni qo'lga kiritdi. G'olib bo'lgan ishtirokchilar diplom hamda pul mukofotlari bilan taqdirlandi.